Assalomu alaykum azizlar. Ignamiz sizda, virlog ignamiz. Uni qanday almashtiramiz? Men hozir qisqacha videoda tushuntirib o'tib ketaman. Bu foydali bo'ladi degan umiddaman albatta. Mana bunday zapchaslarimiz chiqqan. Mashinamiz olganimizda mana ikkita kichkina 6 qirali atverkamiz bor. Bu igna uchun. Yashili bizga umuman kerak bo'lmaydi. Qizil asosan kerak bo'ladi. Yashili nimagaligini hali o'zim bilmadim, lekin qizilidan foydalandim bemalol. Qizilini mana shu ignamiz kichkinagina mana shu joyiga 6 qirrali joyimiz bor ekan. Shunga qo'y mana. Atverkani qo'yganimizda o'zi o'rnab turadi mana. Mana shu holatda turadi. Sizlarga tushunarliroq qilib tushuntiraman. Ichiga kiradi va chapga ozroq 1-2 aylantiramiz. Ko'p emas. Ignamiz tushadi. Qo'limiz bilan tortamiz va ignamizni joylashtirish jarayonimiz. Ignamiz uzun chiziqli tarafi o'zimizga qarab turadi. Orqasi kalta chiziqli mana 1 santimetrning kalta chiziq. Oldi uzun chiziqli joyimizni o'zimizga qaratib ignamizni borki o'sha qancha kirsa o'sha oxirgacha o'rnatamiz ignani. Hozir men ko'rsataman, lekin biz hozir ignamiz sinmagan. Buni so'rashgan uchun sizlarga foydali bo'ladi deb video qilib chiqardim. Mana mana shu yerdan mana bu lapkamizni pastga bosamiz. Orqani bosganimizda va oldidagi lapkani mana shu temiridan bosamiz, tushadi va ochamiz. Keyin orqadagini qo'yib yuboramiz. Va endi ignamizni chapga atverkani buraganimizda ignamiz singan ignamizni chiqarib olamiz. Salgina buraymiz, o'zi chiqib keladi. Agar yana chiqmasa sal ozroqgina buraysiz, oxirgacha buramang. Chunki juda ham mayda chiqib yo'qolib qoladi. Bu sizga ham mana bu qizil atverkadan foydalangan holatda mana bunday o'rnatasiz. Mana yana ko'rsatib o'taman. Mana shu videodan ko'rib o'rnatib olishingiz mumkin. Mana yaqinroq qilib ko'rsatyapman. O'rnab turibdi atverkamiz kirgizganimizda. Burab ignamizni olamiz va o'sha uzun chuqurli joyini o'zimizga tekis qilib qaratib o'rnatamiz ignani. Oxirgacha borsin igna va o'ng tarafdagi igna uzunroq, chap tarafdagi hozirgi mana o'rnatgan birinchi ignamiz kaltaroq bo'ldi. Mana shu holatda o'rnaydi. Mana shu o'rnatib oldik, iplan o'tkazib oldik. Mana tayyor. Mana qo'lim qo'yib ko'rsatib ham berdim. Videoni to'xtatib ko'ring va lapkani yana joyiga qaytaramiz, orqani bosamiz va itaramiz. Mana yana joyiga qaytarib qo'yamiz. Mana buni qavirlogi borlar bilishadi albatta buni qanday. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.